Assalomu alaykum, jurnalist TV kanaliga xush kelibsiz. Ushbu haftada 9 ta charter reys qatnovi amalga oshiriladi. Xorijdagi O'zbekiston fuqarolarini vatanga olib kelish maqsadida tasdiqlangan charter reyslar jadvaliga muvofiq joriy hafta O'zbekiston Airways aviakompaniyasi tomonidan Turkiya, Rossiya Federatsiyasi, Birlashgan Amirliklar va Misr Arab Respublikasi shaharlariga jami 9 ta qatnov amalga oshiriladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi axborot xizmati ma'lum qildi. 1-dan 7-iyun kunlariga belgilangan charter reyslar jadvali. 1-iyun Toshkent Istanbul Toshkent, 2-iyun Toshkent Moskva Toshkent, 3-iyun Toshkent Sharja Toshkent, 3-iyun Toshkent Moskva Toshkent, 4-iyun Toshkent Sankt-Peterburg Toshkent, 5-iyun Toshkent Moskva Toshkent, 6-iyun Qohira Toshkent Qohira, 6-iyun Toshkent Novosibirsk Toshkent, 7-iyun Toshkent Sankt-Peterburg Toshkent. Eslatib o'tamiz, tasdiqlangan charter reyslar jadvaliga muvofiq 25-31 may kunlariga amalga oshirilgan 8 ta qatnov orqali Rossiya Federatsiyasi va Turkiyadan jami 2118 nafar hamyurtlarimiz O'zbekistonga olib kelindi.